G'arbliler ayolda gül deydi. San'at onu adamlarga ko'rsatish kerak deydi. İslomda ayol kishi nomus deyiladi. Uni ehtiyot qilib saqlash kerak deydi. Hammamiz bilamiz gulga qanday muomala bo'lishini. Bog'da chiroyli bir o'sib yetilgandan keyin qirqiladi. Chiroyli bir upakovka qilinadi. Vazaga solib to'rga chiqiladi. Ana to'rga chiqdi. Keyin chakka turadi. 3-4 kunda nima bo'ladi u? Keyin nima qilinadi u? Bu ayol o'sha gullagan davrida bitta erkakni xonadonini gullatganida mana shu erkakdan topgan bolalari bu ayolni qariligini bezab gullari. İnsan Allohni unutib qo'yganda Alloh bu insonni o'zini kimligini o'zgartirib qo'yadi. Ayol ayolligidan chiqib ketib qoldi.